Qaranglar, mana buni qanaqa shirinligini, idishini, asalligini. Buni nima desanglar, bu shunaqangi zo'r mahsulot. Buni bilsanglar, обязательно olasizlar, o'zinglarga, farzandinglarga bemalol ishlatasizlar. Shunaqangi zo'r mahsulot. Qizajonlar, bu badandagi terlashni yo'qotadigan mahsulot. Buni suvga aralashtirib, shuni surasizlar. Rosayam zo'r, qizajonlar. Terlashni zo'r yo'qotib beradi. Hidlanish, terlash, hamma shu hidlarni yo'qotib, shunaqangi xushbo'y hid beradi. Banafa firmaniki, original Dubay mahsuloti, qizlarjonlar. Agar sizlarda ham terlashlar bo'lsa, farzandinglarda, buni erkaklarga ham ishlatsanglar bo'ladi. Hidlari chunki приятный. Bemalol ishlataverasizlar. Narxlari ham zo'r narxda kelgan. Originali, buni подделка lari ham bor, qizajonlar. Bizada 100% original, mana o'zinglar ko'rsanglar bo'ladi. Hidlari ham rosa zo'r, приятный. Мужской ga ham, женский ga ham ketaveradi. Qo'rqmasdan ishlatsanglar bo'ladi.